Zakat mal mülkünün korganıdır. Zakatı verilgen mülk boylik kambag'allar haqqidan poklanadi va ko'payishiga sabab bo'ladi. Turli ofatlardan saqlanadi. Zakotning bir ma'nosi poklik. Zaka poklik. Pulingiz poklikdir, halollikdir. Insonni tanasiga najas tegsa yuvib pok qiladi. Kiyimiga najas tegsa suv bilan yuvib pok qiladi. Lekin pulni qanaqa pok qiladi? Puldan haq chiqarilganda u halol pulga aylanadi. Uni yuvib pokiza qilib bo'lmaydi. Illo haqni chiqazish bilan pok bo'ladi. Demak bir insonni nisobga yetar puli bo'lsa, o'shandan haq chiqazadigan bo'lsa, uning pok puli halolga aylanadi. Agar zakot farz bo'lib turib, zakotni bermasa, uning puli go'yoki najas, go'yoki harom bo'lib qoladi. Ana undan keyin tofat, alofat va turli xil balolar uning boshiga keladi. Tobiyinlarning sayyidi Hasan Basri rahmatullohi alayh shunday deydilar. Hassinu amwalakum bizzaka va dawu mardakum bisadaqa va a'iddu lil bala'id da'a va a'iddu lil bala'id du'a. Mollaringizni zakot bilan himoya qiling. Bemorlaringizni sadaqa bilan davolang. Balolar to'lqiniga hokisor ila duo va iltijolar bilan peshvoz chiqing deb aytadilar. Demak molingizni zakot bilan himoya qiling degani balo qazodan asrang degani. Toshkentda bo'lgan voqea bir necha yil muqaddam, bir necha yil avval bo'lgan voqea. Bir boy sahovatli inson nisobga puli yetgandan keyin zakotini chiqazadi. Zakotini chiqazgandan keyin bir muddat o'tgandan keyin issiq kunlarda dam olish uchun tog'li joylarga chiqadi. Shunda qo'ng'iroq bo'ladi. Qayerdasiz, tez keling. Qo'shinlarnikiga o't ketdi. Sizi uyingizga ham o'tish xavfi bor. Shunda haligi inson aytadiki, birinchidan ilojim yo'q borishni, ikkinchidan Allohga topshirdim deydi. Shu gapni gapiradi-yu, ertasi kuni keladi. Qo'shnilar hayron. Qanday qilib uyi yonib ketish xavfi bo'lgan inson dam olishi mumkin? Qandoq qilib tez kelmadi? Nima uchun deganda savol berganda aytgan ekanki, Allohning va'dasi bor. Payg'ambarning va'dasi bor. Zakotingizni berib qo'yinglar, men o'zim himoya qilaman degan. Men zakotimni berib qo'ydim, himoya qilsa ham o'zi, balo keltirsa ham o'zi. Men uni qaytara olmayman. Allohga iymon keltirib men zakotimni berib qo'yganman deb javob qilgan ekan. Shu uchun zakotni o'z vaqtida berish albatta siz u bizni dunyomizni ham o'zimizni ham balodan asrashga sabab bo'ladi. Bemorlaringizni sadaqa bilan davolang dedilar. Nima degani? Desa, bemor bo'lib qolsangiz ham sadaqaga, xayrga harakat qiling. Chunki Alloh uning evaziga shifoni beradi. Biz hayotda ko'p uchratganmiz, ko'rganmiz, amaliyotda ham bo'lgan bir do'stimiz aytadilar. Bitta o'g'li bor o'zi, birdaniga kasal bo'lib qoldi, turmaydi deydi. Yotib qolgan. Ovormagan doktorim qolmadi. Unisi menda, meni kasalim deb ko'radi, bunisi meni kasalim deb ko'radi, shifo yo'q. Dori desa nima desa muhayyo. Hech qanday shifo yo'q. Tamom bo'ldim, ezildim deydim. Kechqurun soat 7 da bir qorakaga telefon qildim. Qoraka, assalomu alaykum. O'g'lim bemor. Lekin hech shifo topmayapti. Nima qilay deganlarida turgan joyingizda bir qo'yni nazr qiling dedilar. Ya'ni bolangizni nomidan bir qo'y so'yishni nazr qiling. Allohdan so'rang, Alloh bolangizga shifo bersa dedi. Men turgan joyimda telefon qildim qassobga. Hozir hamma imkoniyat bor, 12 da desangiz ham so'yib beradi. Tez bir katta qo'chqorni olinglarda, falon fulga shu qo'chqorni so'yib, darrov maydalab, xayr ehson qilib tarqatinglar. Shu gapni telefonda gapirib, telefonni qo'yib qo'ydim dedi. Bir doktor kelib qoldi dedi. Birodar, nima qilib o'tiribsiz? Aka, so'ramayin, bolam bemor, kasal. Ko'rmagan doktor qolmadi, lekin hech kim bir davosini topolmaydi. Qani men bir ko'raydi dedi. Shundoq kirdi, bu yengil bu deb aytdi dedi. Ishonmadim, sababi katta-katta doktorlar ko'rgan. Nima kasal desam, gaymariti bor ekan. Shu gaymarit miyaga o'tgan. Uni yo'li bor, tozalab tashlasak bolangiz yaxshi bo'ladi dedi. Qo'yni nazr qilib sadaqa qilishga ulgurganim yo'q, Alloh taolo bolam dardiga shifo berdi dedi. Bu hayotda bo'lgan voqea. Shuning uchun ham agar mabodo bemor bo'lsak,
Şifanın türlerinden bittesi, davalanış bilen bir katarda imkaniyet bosa, canlılık, atab, hayri ihsan hem kılıçtır.